Bizga kattakon rahmat. Men 5 yildan beri mana shu postda turaman. Siz qoidani buzmasdan kelyapsiz. Qanaqasi bo'lib turadi? Yo'q. Bo'p turadi emas. Biz qoidani buzmagan shopirlarga mukofotimiz bor. Mana. Mana bu 10 ming so'm pul sizga. 10 000 so'm menga? Sizga. Mana shu pulga права olaman. Nima? Hali права ngiz yo'qmi? O'rtoq Alisher, bu kishini gapiga e'tibor bermang, ozgina ovozini chovriyveradilar, chovriyveradilar. Nima? Hali rulda ichganmisiz ham? Aytmadimmi senlarga? O'g'irlangan mashina bilan uzoqqa borib bo'lmaydi deb, a?